Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi обзор imizda yangilik bo'lgan bogimamiz, 12 tali bogimamiz обзор ini qilib o'tamiz. Обзор imizdan boshlashdan oldin har doimgidek eslatib o'tadigan gaplarimiz: videomizga like, videomizga комментария, kanalimizga подписка, telefon raqamlarimiz 97 lik 628 88 18, bemalol aloqaga chiqib ma'lumot olishlari mumkin. Do'konimiz manzili Qo'qon Farobiy bozori, 20-do'kon. Обзор ni boshlaymiz. Ko'rishlar mumkin, juda ham chiroyli bo'lgan, juda ham ajoyib bo'lgan 12 tali bogimamiz. Xo'p, chaqisidan boshlaymiz har doimgidek. Xo'p, betida temiri bo'ladi, zarli temiri. Ko'rishlar mumkin. Gullari juda ham ajoyib, juda ham chiroyli chiqqan. Narxiga, sifatiga qaraganda narxi juda ham arzon. Juda ham sifatli, ko'rishlar mumkin. Xo'p, ikkita temir bo'ladi o'rtada, duri ili. Xo'p, bu yerda buni nima desa bo'ladi? Мраморный deydimi, temir deydimi? Keling opa, assalomu alaykum. Qoshiq soladigan bormi uchtaligi? Video обзор da davom etamiz. Klientimiz kelib qolishdi. Oyog'i temir, ko'rishlar mumkin. Gulli bo'ladi. Xo'p. Sifati juda ham ajoyib bo'lgan. Juda ham chiroyli bogimamiz. Chaqisi набор ichida 8 dona bo'ladi. Qandini ko'rishlar mumkin, ya'ni shkalandini. Ajoyib, chiroyli. Набор ichida 2 dona bo'ladi. Bu bogimamizni yuvsalaring ham bo'laveradi. Ko'proq nam salfetka yoki quruq latta bilan artgan yaxshi. Bolt gaykali bo'ladi. Xo'p. Qanti ikkita bo'ladi набор ichida va mevasi ko'rishlar mumkin. Juda ham ajoyib, juda ham chiroyli bo'lgan bogimamiz. Narxini videoni oxirida aytib o'tamiz. Videoni oxirigacha ko'rib, like bosib, kanalimizga подписка bosib qo'ysalaring, xudo xolasa bizni barcha qo'yib borayotgan videolarimiz sizlarga kelib turadi. Bu betidagi temir ham gulli bo'ladi, ko'rishlar mumkin. Juda ham chiroyli, juda ham ajoyib. Mevasi ham набор ning ichida 2 dona bo'ladi. Jami 12 dona narsasi bo'ladi. Bu bagimamiz narxini 1 175 000 qilib beramiz. Dollarga 93 dollar chiqadi. Kursga qarab, kurs tushsa narxi yana ham tushadi, balandlasa, demak o'zlaring tushundilaring degan umiddaman. Ko'rishlar mumkin, juda ham ajoyib, juda ham chiroyli. Ko'pchilik bizni obuna bo'lmasdan ko'rishyapti, keyin ko'pchilik ko'ryapti, like bosmayapti. Like bosib, bizni qo'llab-quvvatlab tursalaring, комментария yozib, videomizni tanishlaringga ulashib, bizga obuna bo'lib qo'llab-quvvatlab tursalaring, yangiliklarimiz juda ham serob. Bizga faqat motivatsiya bo'lmayapti. Sizlardan talab qilinadigan narsa faqat kanalga подписка, videoga like, videoga комментария, videoni iloji boricha ko'proq tanishlaringga yuborib qo'yasizlar. Xudo xolasa hamma yangilikni qo'yamiz inshaalloh. 3 tali, 4 talidan yangiliklar bor, chinniliklardan kelgan, печенница lardan yangiliklar bor, тортница lardan yangiliklar bor, meva qo'yadiganlardan yangiliklar bor, chinnilardan yangiliklar bor. Faqat bizga sizlardan qo'llab-quvvatlov yetishmayapti. Xudo xolasa qo'llab-quvvatlab tursalaring, biz barcha yangiliklarni qo'yib borishga harakat qilamiz. Rahmat, sog' salomat bo'linglar. Bizni qo'llab-quvvatlashda davom etasizlar degan umiddamiz.